Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va o'quv markaz o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib borilajak darslarimizni o'rganishni davom ettiramiz. Avval darsimiz ananasiga muvofiq ushbu ekranda namoyon bo'lgan matnning audiosini tinglab olishimiz kerak. So'ngra matnning grammatik tahlili va tarjima tahlili bilan birgalikda tanishib chiqamiz. The mind's eye. Which weighs more, a pound of feathers or a pound of lead? Everyone knows the answer, they both weigh the same. An interesting point, however, is what sort of image popped into your head when you read those words. One person who answered this question saw, distinctly, a pair of scales with a cube of lead on one scale balancing a big mound of feathers on the other. A second person got no mental image, but simply conceived of the problem in terms of words. People differ greatly in their power to make pictures in their heads. Years ago, the British scientist Sir Francis Galton asked a group of colleagues to try to visualize the breakfast table as they had sat down to eat that morning. Some of them saw the table in sharp detail and in color. Others saw it only in black and white. Still others saw a blurred outline, as if through a badly adjusted magic lantern. Many could get no visual image at all. Scientists believe that most people are born with the ability to summon up in the mind's eye precise visual images of past experiences, but that many of us lose this power as we grow up, simply because we fail to exercise it. Shunday qilib, darsning audiosi o'z nihoyasiga yetdi. Endi matnga to'xtalamiz. The mind's eye. Mind. Aql, eye ko'z. Aql ko'zi, lekin matnning mazmunidan kelib chiqadigan bo'lsak, bu tasavvur ko'zi deya matnni nomlaymiz. Which weighs more, a pound of feathers or a pound of lead? Which qaysi, weigh og'ir bo'lmoq, more ko'proq, a pound of bir funt, feather pad, a pound of bir funt, lead qo'rg'oshin. Qaysi biri ko'proq og'irroq, bir funt padmi yoki bir funt qo'rg'oshin? Ushbu o'rinda which'ga diqqat qilishimiz kerak. Which'ning o'zining grammatik xususiyati bor. Bu yerda qoidaga binoan which ishlatilayotganligining sababi ikki taklif berilmoqda, ya'ni bir funt pad va bir funt qo'rg'oshin. Mana shu ikki tanlov berilgan holatda biz which'ni so'roq gaplarda ishlata olamiz. Masalan deylik, namunaga qaraymiz hozir. Which one do you like desam, variant beraman. Green or blue, yashil yoki ko'k. Endi shu narsa 2 dan ziyod bo'lsa-chi degan joyi bor. Ana o'shanda variant berilmaydi. What do you like? Yoki aytish mumkin, what color do you like? Sen qanday rangni yaxshi ko'rasan? Bu yerda qanday rangni yaxshi ko'rasan deganda what bilan berilganining sababi, ranglar dunyoda juda ko'p va mana shu ranglardan qaysinisini yaxshi ko'rasan degan ma'noda what bilan beramiz. Agar ranglarni chegaralab beradigan bo'lsam, men which'ni ishlatishim kerak. Xuddi shu sababidan bu gapda which ishlatildi. Qaysi ma'nosi? Agar shu yerda variant berilmasdan ketganda edi, what to'g'ri javob bo'lardi. Vesnega es oldi, sababi so'roq olmoshdan keyin keladigan fe'llar so'roq olmoshi birlikda bo'lganligi uchun uchinchi shaxs birlikda deb tushuniladi va fe'lga es qo'shimchasi qo'shiladi. Nega more bo'ldi? Qiyosiy sifat, bilasiz, qiyosiy sifat ikki narsani qiyoslash uchun ishlatiladi va bu yerda ikki narsa mavjud, a pound of feather bilan a pound of lead mavjud. Shu sababdan more qiyosiy sifat shakli kelmoqda. Everyone knows the answer. Hamma javobni biladi. Everyone.
hamma everyone dan keyin keladigan fe'l birlikda bo'lishi kerak. Shu sababdan nouns bo'ldi. The answer javobni. They both weigh the same. Ular har ikkalasi bir xil vaznga ega yoki bir xil vaznda tortiladi. Mana shu yerdagi both'ning ishlatilishiga e'tibor beramiz. Qisqacha to'xtalib o'tamiz, hammasini aytishga payt yo'q chunki bu juda katta mavzu. Both asosan ikki narsaga ishora qiladi va odatda darak gaplarga keladi. Buni olmoshlar bilan ishlatilishi ikki xil shakli bor. Both of them shaklida kelishi mumkin yoki they both shaklida kelishi mumkin. Buni har ikkala holat ham to'g'ri, xatolikka olinmaydi. Bu yerda they both shakli kelibdi. Va they feel. Feel endi ko'plik shaxs sonida turibdi, sababi they ko'plikda. The same bu shunchaki birikma, bir xil degan mazmunda ishlatiladi. An interesting point, however, is what sort of image popped into your head when you read those words. Interesting, qiziqarli point jihat, however, lekin, sort of ning turi image, surat, pop into, hayolga kelmoq, hit, bosh, read, o'qimoq, those words, bu so'zlar. Lekin eng qiziq tomoni, siz ushbu so'zlarni o'qigan vaqtingizda xayolingizga kelgan narsaning suratidir. Mazmunda tarjima qilinadi. Endi holatiga e'tibor bersak, mana bu yerda however'ga e'tibor beramiz. However gapni boshida kelib, o'zidan keyin nuqta, o'zidan keyin virgul belgisini oladi o'zasini. Masalan, gap boshlanadi. However'dan oldin nuqta bor. Ondan keyin virgul qo'yilishi kerak. Qoidaga binoan, ingliz tilining qoidasiga binoan. However'dan oldin nuqta bo'lishi kerak va ondan keyin virgul bo'lishi kerak. Punktuatsion jihatdan. Agar however gapni o'rtasiga kelsa, masalan, gap kelyapti, however kelyapti, virgul qo'yaman dedi. Howeverni o'zidan keyin ham virgul qo'yib yozishim mumkin. Ushbu holatda kelsin yoki bu holatda kelsin. Birinchi holatda kelsa, o'zidan keyin, o'zidan oldin nuqta, o'zidan keyin virgul olsin. Gap o'rtasiga kelsa, oldi orqasidan virgul olsin. Mana shu qoida jihatdan to'g'ri. Bu yerdagi is nega is bo'ldi? Interesting pointda point birlikda kelyapti. Interesting so'zi bilan endi nima desa, point so'zining premodifikatorlari. Sort of bu shunchaki birikma, image tasavvur, potential. Bu sifatdosh shakli kelyapti, sifatdosh haqida avvalgi darslarda ma'lumot berilgan video darslarini ochib ko'rishingiz maslahat beraman. Xayolingizga kelgan deb tarjima qilinishining ham o'ziga yarasha sabablari bundan avvalgi darslarda yoritib berilgan. Ya'ni aynan o'zi bo'lmasa-da shunga o'xshash qoida yoritib berilgan. Shuning shu sababdan to'xtalib o'tirmaymiz. When you read those words, bu yerlar shart emas. One person who answered the question so distinctly, a pair of scales with a cube of lead on one scale balancing a big mound of feathers on the other. One, bir, person, kishi, answered, javob berdi, this question, bu savol, so ko'rdi, distinctly, yaqqol, a pair of scales, bir juft tarozi, cube, kub, lid, qo'rg'oshin, scale, palla, balance, muvofiq, muvozanatda, a big mound of uyum degani, bir uyum pad, a big mound of feathers, mana bu yerda big degani katta uyum pad bo'ladi, on the other, boshqa tomonda. Tarjimasiga kelsak, bu savolga javob bergan kishi yaqqol bir pallasida kub shaklidagi qo'rg'oshin va unga mutanosib ravishda bir uyum patli tarozini ko'radi. Ya'ni tez aytadigan bo'lsak, bu savolga javob beradigan bir kishi yaqqol tasavvurida mutanosib bo'lgan bir pallasida pat, ikkinchi bir pallasida qo'rg'oshin bo'lgan tarozini ko'radi. Tarzida tarjima qilamiz. One person'dan keyin keladigan who nisbiy almosh va person shaxsni bildirganligi uchun who keldi. Answered o'tgan zamonda.
bu savolga, ya'ni bu savol deb yuqoridagi savol nazarda tutilyapti. Endi tarjima jihatdan olaradigan bo'lsak, porsildan keyin who kelganligi uchun biz buni gan deb tarjima qilamiz. Bu savolga javob bergan bir kishi, one person. So, ko'rdi, distinctly. Bu ravishning gapdagi o'rni fe'ldan keyin. A pair of scales, bir juft tarozi. With lean'i bildiradi. Yani bir tomonida kub bo'lgan, ikkinchi tomonida esa pat bo'lgan tarozi, ya'ni qanday tarozi esa. O'sha fizika qoidasiga to'xtalaylik. Masalan deylik, gap kelsa a boy with a book bo'lsa, kitob bilan bola emas bu. Kitob bilan bola deyish xato. Bu aksincha kitobli bola demakdir. Masalan aytishimiz mumkin. Tarjimasi buni kitobli bola yoki kitobi bor bola deb tarjima qilinadi. Bu yerda ham xuddi shunday kelyapti. Kub shaklidagi bir pallasida kub shaklidagi narsali tarozi tarzida. Mont of'ga keladigan bo'lsak, bu uyum ma'nosini bildiradi va fizir bilan ishlatiladi. Shu o'rinda juftotlar qoidasiga to'xtalib o'tib ketaylik. Masalan bo'lishi mumkin. Juftotmasda bu o'zbek tilida hisob so'zlariga to'g'ri keladi. Masalan bir tilim qovun, bir tilim tarvuz, bir hovuch suv bo'lishi mumkin. Xuddi shu narsani ingliz tilida berilishi quyidagicha bo'ladi. Masalan aytaman men a glass desem stakan bo'ladi. A glass of water desem bir stakan suv bo'ladi. Ya'ni bu suvning bir stakani emas, o'zbek tiliga bir stakan suv deb tarjima qilinadi. Xuddi shunday sanaladigan ko'plikdagi otlar ham kelishi mumkin. Ushbu holat to'liq ko'plikda bo'lishi kerak. Masalan, a kilo of cherries. 1 kilogram uzum. Sababi uzum glass sanaladi, cherry sanaladi va sanalganligi sababidan bir donasi 1 kilo bo'lmaydi, aksincha 1 kilogramdan ular ko'p bo'ladi. Shu sababidan cherries ko'plikda yozilgan. Xuddi shuningdek, bu yerdagi feather so'zi ham ko'plikdaligining sababi shu. Chunki bir uyum patni ichidan bitta pat chiqmaydi. Agar bitta pat bo'lganda edi, uyum deyilmas edi. Keyingisiga o'tamiz. A second person got no mental image, but simply conceived of the problem in terms of words. Second, ikkinchi person kishi got no, get olmoq, no yo'q, mental aqli, image surat, but lekin simply oson, conceive of ne o'ylamoq, problem muammo, in terms of jihatdan, words so'z. Ikkinchi bir insonda aqliy tasavvuri yo'q, biroq u muammoni so'zlar jihatidan o'ylaydi. Bu yerda ko'zga ko'rinadigan qoidalar mavjud emas. Odatiy qoida got possible ifodalab kelmoqda. No mental image'dagi mana bu no so'zi gapni mazmunini inkor qiladi. But zidlov bog'lashsa lekin degani simply ravish conceived fe'lidan avval kelmoqda. Conceived'ning predlogi of. Nega the problem bo'ldi? Chunki avvalgi masalalar ko'tarilmoqda. In terms of jihatidan deb aytishimiz mumkin. Bundan keyin keladigan matnda mabodo yangilik bo'lib qolsa, xo'p, yangilik bor ekan aytib o'tib ketamiz. Biz with'ni aytdik-a. Masalan, a girl with a green dress bo'lsa. Bu yashil ko'ylakli qiz bo'ladi. Ana endi shunda dress tushib qolsa nima bo'ladi desak, aytamiz a girl in green.
Bunda ham mazmun xuddi shuningdek saqlanadi. Hech qanaqasiga buzilmaydi. Faqat sifat bo'lsa, ya'ni sifat emas, ot bo'lsa viz ishlatiladi. O sifat plus ot shaklida kelish kerak vizni ishlatilish uchun. Inni ishlatilish uchun faqat sifatning o'zi bo'lsa yetarli. Ekyolin green bo'lsa yashildagi qiz emas, yashil ko'ylakli qiz tushuniladi. Bu matnda faqatgina shu qoidasi bor ekan, qolgan qoidalar tanish, hammasi deyarli o'tilgan. People differ greatly in their power to make pictures in their heads. People, insanlar differ, fark qilmoq, greatly, tubdan, power, kuch, make pictures, tasavvur qilmoq, in their heads, boshlarda. İnsanlar boshlarida tasavvur qilish qobiliyatiga ko'ra tubdan fark qilishadi. Years ago, the British scientist St. Francis Galton asked a group of colleagues to try visualize the breakfast table as they had sat down to eat that morning. Years ago, Angel Rollin, the British scientist, Britannic olim, asked Surade, a group of colleagues, bir guruh hamkasblardan, to, uchun, try, sinab ko'rmoq, visualize, tasavvur qilmoq, breakfast table, nonushta dasturxoni. As that paytda they ular had sat perfect zamon sit down o'tirmoq degani to eat o'tirish yeyish maqsadida that morning o'sha tongda anchalar muqaddam britaniyalik olim Sir Francis Galton o'z hamkasblaridan o'sha kuni tongda o'tirgan vaqti nonushta stolini tasvirlab berishini hamkasblaridan so'radi. Some of them saw the table in sharp detail and in color. Some of them, ularning ba'zilari, saw, ko'rdi, the table, xontaxtani, in sharp, but in sharp detail, to'liq shaklda, ya'ni shakli shamolni to'liq ko'rgan, in color, rangda. Ularning ba'zilari shakli shamolni aniq va ranglarini aniq holatda ko'rdi. Others saw it only in black and white. Boshqalar uni oq va qora holatda ko'rdi. Still others saw a blurred outline as if through a badly adjusted magic lantern. Still, lekin others boshqalar saw ko'rdi blurred ra outline shakl as if go'yoki through orqali badly yomon adjusted o'zgartirsa bo'ladigan magic lantern kinofonus boshqalari xo'p lekin boshqalar go'yoki o'zgartirsa bo'ladigan yomon kinofonus orqali xira shaklda ko'rishdi. Xato ketib qoldi biroz e'tibor beramiz. Lekin boshqalar o'zgartirsa bo'ladigan kinofonus orqali ko'rganidek, ya'ni go'yoki kinofonus o'zgartirsa bo'ladigan kinofonus orqali xira shaklni ko'rdi. Many could get no visual image at all. Many ko'pchilik could qilolardi get olmoq no visual bo'lsa ololmaslik bo'ladi. Visual image tasavvuriy surat at all hamma vaqt. Ularning ko'pchiligini hamma vaqt visual tasvirni ololmadi. Ya'ni ularning ko'pchiligi tasavvur qila olishmadi mazmunida kelmoqda. Scientists believe that most people are born with the ability to summon up in the mind's eye precise visual images of past experience. Scientists olimlar believe ishonmoq that ki most in people insonlar most ko'pchilik degani yoki are born tug'ilgan
with bilan ability qobiliyat sumonab yig'moq bir joyda to'plamoq precise aniq visual emas tasavvuriy surat past experience o'tmish taassurotlari olimlar ishonadiki kishilar o'tmish taassurotlarini aniq tasavvur qilish qobiliyatini yig'a olish iqtidori bilan tug'ilishadi But that many of us lose this power as we grow up simply because we fail to exercise it. But lekin that o'sha many of us bizning ko'pchiligimiz lose yo'qotmoq this power bu kuchni as we grow up ulg'ayganimiz sayin. Simply oson because chunki we fail muvaffaqiyatga uchramoq to exercise mashq qilish uchun. Lekin bizning ko'pchiligimiz yosh o'tgan sayin bu kuchni, bu qobiliyatni yo'qota boradi. Chunki ular buni mashq qilishmaydi. Shunday qilib, bugungi matnimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar videoda biron bir kamchilik sizga bo'lsangiz, aybga buyurmaysiz. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni, kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.